Rossiyadagi qurol-yarog' ombori yaqinida portlash yuz berdi. Vladimir viloyatining Kirjach tumanida portlash sodir bo'ldi deya xabar berdi viloyat rahbari. Bir qator Telegram kanallarining yozishicha, bu hududda joylashgan Rossiya Mudofaa vazirligi bosh raketa artilleriya boshqarmasi arsenaliga hujum qilingan. Ba'zi manbalarning xabar berishicha, hujum dronlar yordamida amalga oshirilgan. Mahalliy aholi bir necha portlash ovozlarini eshitganliklarini aytishgan. Moskvadan Kirjachga olib boruvchi yo'l yopilgan. Xabarlarga ko'ra, yaqin atrofda bir necha aholi punktlarida evakuatsiya e'lon qilingan. TASS axborot ma'lumotiga ko'ra, Kirjach tumani hududida favqulodda holat rejimi joriy etilgan. Vladimir viloyatidagi harbiy qism hududida yong'in chiqishi natijasida omborda saqlanayotgan o'q-dorilarning portlashi sodir bo'ldi. Rossiya Mudofaa vazirligi dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, Vladimir viloyatidagi hodisa oqibatida jabrlanganlar yo'q. Yong'inning sababi xavfsizlik qoidalariga rioya qilinmaganligi bilan bog'liq deya xabar berdi vazirlik.